Bu International School'ning birinchi menejerlar jamoasi. Keling, ular bilan yaqindan tanishib olamiz. Bu Doniyor Abdug'aniyev, Chilonzor, Sergeli va Oybek filialini birinchi menejeri. Bu Madina Qodirzoda, C1, C2 va Westminster filialini birinchi menejeri. Bu Doniyor Utarov, Yunusobod va Xalqlar do'stligi filialini birinchi menejeri. Biz International School'da administratsiya bo'limi sifatini ustida tunukun mehnat qilmoqdamiz. Men Ahmad Nazarov International School'da administrativ bo'limini boshlig'i bo'lib ishlayman. Ismim Madina, yoshim 19 da, hozirgi kunda Westminster C1 va C2 filiallarida birinchi menejer lavozimida o'z ishimni olib boraman. Salom hammaga, men ismim Doniyor Utarov, International School'ning Xalqlar do'stligi va Yunusobod filiallarining mana 1 yildan beri birinchi menejeri bo'laman. Assalomu alaykum, men ismim Doniyorbek Abdug'aniyev, birinchi menejer sifatida Chilonzor, Sergeli va Oybek filiallarida o'z faoliyatimni olib bormoqdaman. Birinchi menejerlar qaysi kriteriyalar bo'yicha ishga olinadi va qanaqa qilib sizlar belgilaysizlar qaysi filialga qaysi birinchi menejer qarashini? Xo'p, birinchi o'rinda biz birinchi menejerni tayinlayotganimizda misol uchun tashqaridan 2 yil, 3 yil boshqa kompaniyada ishlab, keyin bizga kelib birinchi menejer bo'la olmaydi. Birinchi o'rinda kamida 9 oydan 2 yilgacha International School'da administrativ otdelda ishlash kerak bo'ladi. Bu tajriba orttiradi va o'sha yerdagi o'quvchilarni va xodimlarni ishonchini qozonadi. O'shandan keyin bizani ko'zimiz ostimizga olamiz o'sha xodimni. Keyin unga taklif qilamiz birinchi menejer vazifasini. Endi qanaqa qilib birinchilar bo'linadi? Birinchisi bu qaysi branchda administratsiya bo'limida ishlagan bo'lsa, o'sha yerda u branch manager bo'lish imkoniyati bo'ladi. Ya'ni chunki u o'quvchilarni taniydi, o'tdagi staff, ya'ni xodimlarni ishonchini qozongan bo'ladi. Bu birinchi sababi. Qanaqa qilib branchlarni bo'lib beramiz. Ikkinchisi bu lokatsiyalar bo'yicha. Misol uchun, agar Madinani olsak, ular Westminster C1, C2 filiallarini boshqaradi. Aynan o'sha filiallar bir-biriga maksimal yaqin. Yoki xuddi shunaqa o'sha Yunusobod, Drujba filiallarining birinchi kriteriya bu. Ularni o'sha filialda ishlash ishlagan tajribasi, ikkinchisi lokatsiya bir-biriga yaqin bo'lishi kerak. Branch manager asosiy vazifalari nima? O'zi branch managerni birinchi vazifasi bu filialda tinchlik va tartib saqlash deb o'ylayman. Ikkinchi bu administratsiya, ya'ni o'zlarimizni xodimlarimizga va jamoamizga vazifalar berish, o'sha vazifalarni tekshirish va har bitta talabani qanaqadir muammolari bo'lsa yoki nimadir kamchiligi bo'lsa, shularni ta'minlab, yetkazib, muammolarni hal qilib berish bilaman. Xo'p, branch manager sifatida birinchi o'rin men uchun bu International School ikkinchi uyim hisoblanadi va unda ishlayotgan xodimlar men uchun oila a'zolar va har bitta xodim bilan birinchi o'rinda gaplashib chiqaman, ularning muammolarini so'rayman va o'sha muammolarni 100% hal qilishga harakat qilamiz. Shunda sifatli va effektiv ish bo'lishiga men ishonaman. Ish faoliyatingizda albatta qiyinchiliklar bo'ladi. O'sha qiyinchiliklar bilan qanaqa qilib kurashasiz, qanaqa yengiz shu qiyinchiliklarni? Endi birinchi o'rinda birinchi menejer xayolingizga kelsa, bu degani faqat administratsiyaga qaraydigan odam deb o'ylashadi ko'pincha, lekin aslo bunaqa emas. Biza balkim filialdagi har bitta lampochka, har bitta masalan stol, o'quvchilarimiz, bizani xodimlarimizga doimo 100% e'tibor berishimiz kerak. Masalan, men hali hayotda hech qachon santexnika, elektrika degan narsalarga umuman ishim tushmagan. Va branch manager bo'lganimdan keyin men tushunganmanki, mening filiallarim 100% doimo a'lo darajada bo'lishi kerak. Bu degani o'quvchilarimiz uchun har doim bizga komfort yaratib berishimiz kerak bo'ladi. Shu uchun ham shu narsalarda boshida qiyinchilik bo'lgan, chunki nimadir masalan buzilib qolishi mumkin, proyektor ishlamay qoldi, lampochkasi kuyib qoldi. Shu vaqtda o'zimizni xodimlarimiz bor, doimo yordamga kelib turadigan, lekin shu vaqtda muammo katta bo'lmasligi uchun o'zimiz kelib yordam berishimiz kerak bo'ladi o'qituvchilarimizga, talabalarimizga. Yoki masalan, o'quvchilarimiz imtihonga yiqilib qolishi mumkin. Shu vaqtda juda ham tushkunlikka tushib qolishadi, yig'lashligi mumkin. Shu vaqtda psixologik jihatdan yordam berishimiz kerak bo'ladi va bir xillarda shu narsa qiyin bo'ladi. Har bitta sferada qiyinchilik bo'ladi, lekin bu qiyinchiliklar bizga plus tarafimizga ishlaydi. Biz tajriba yig'amiz va rivojlanamiz o'sha qiyinchiliklar orqali, lekin International School'da hamma narsa avtomatlashtirilgan, o'sha sababli bizda hozir qiyinchiliklar kamroq.
Nega ana internationalda bitta branch manager bitta branchga qaramaydi de, 3ta, 2ta branchga qaraydi. Xo'p, birinchi o'rinda har bitta branch managerga yetarlicha vazifalar bo'lishi kerak. Bizda sistema shunaqa qilinganki, har bitta narsa, har bitta muammo ilova orqali task beriladi. Ya'ni bitta branch manager bitta filialga bo'lsa, u filialda misol uchun zerikib qolishi ham mumkin. Shuning uchun har bitta branch managerga 2ta yoki 3ta filial berganmiz. Maksimalni o'sha xodimimiz nagruzkada bo'lish uchun, ya'ni o'sha stress ustoychivlik qobiliyatlarini hammasini maksimal o'yinda ushlash uchun va yetarlicha ularga vazifa bo'lish uchun 2ta yoki 3ta filialdan berganmiz. Bu endi misol uchun qaysidir filialda o'quvchilar soni 3.5 ta bo'lishi mumkin, qaysidir filialda 4 ta bo'lishi mumkin. O'shanga qarab biz bo'lib berganmiz. 1 yildan ortiq branch manager bo'lib ishlayotgan bo'lsangiz, qanaqadir voqealar bo'lgandir, o'sha qiziq voqeani biz bilan bo'lishsangiz deyotdim. To'g'risini aytsam, qiziqarli voqealar juda ham ko'p. Kino olsa bo'ladi desa ham bo'ladi, chunki odamlar bilan ishlaymiz, baribir ham har kuni nimadir yangilik chiqadi. Eng qizig'i desa bo'ladi, xabaringiz bor, bizda klientlarimiz, talabalarimiz kelganida boshida biz ikkita nomer yozib olamiz. Bu degani birinchisi bu o'zlarini shaxsiy raqamlari, ikkinchisi esa uydagilar, ota-ona ko'pincha bo'ladi. Va bizda bitta talabamiz bo'lganlar, endi o'sha farzandli oila qurgan ayol kishi. Juda ham mehribon edilar, master deb chaqirardik o'zimizni filialimizda, chunki o'quvchilarga nimadirlarni pishirib kelardilar, ukalarim, singillarim deb chiroyli munosabatda bildirardilar hammaga. Va bir kuni jahllar bilan kelyaptilar reseptionga, nima bo'ldi, tinchlikmi desam, men bolalarim bilan darsni qilyotdim, shu vaqt odam kelib qoldi uyga. Nima bo'ldi desam, qizim so'z yodlamabsan-ku, nimaga meni sharmanda qilyapsan deb tepamda turib so'z yodlatdirdilar. Keyin bu so'zlarni olib borib topshirtirganlar. Iltimos, odam nomerlarini o'chirib tashlanglar, bolalarim yonida sharmanda bo'lib qoldim deganlar. Shunda ham juda ham qiziqarli bo'lgan va bir tarafdan bu narsa yaxshi, chunki yoshga qaramasdan biz juda ham qattiq e'tibor beramiz o'quvchilarimizga, bilim darajasiga, o'zlashtirishlariga ham. Stressli men uchun, men drujbada, mana bizani call-centrimiz, call-center xonasida suv deb arasi oqib ketganini bilaman. Ya'ni bu soat kechqurun 8 da boshlangan, ish kunimiz tugagandan keyin i qizlar chaqirishdi, Doniyor aka meni mana bitta suv qo'yapti. I bizga kelsak, suv tomchilashni boshladi. Qarasang, mayli hozir hal bo'lar deb tepaga telefon qildik, tepadagi qo'shnimiz. Hech kim javob bermadi. I tepaga chiqib keldik, u yerda ustalar ishlayotgan ekan, suv qo'yapti, mashina qilmoqmi? Yo'q, hammasi joyida deyishdi. Hop dedi, sekin pastga tushsak, u yerda suv oqib ketgan. Biz hamma kompyuterlarni o'chirib, 14 ta kompyuter bordi call centerda. Hammasini o'chirib, bu yerga olib chiqib, ya'ni bizani stollarimiz hammasini yopib, ham elektrikani hammasini o'chirib, JEK chaqirdik, remont slujbani chaqirdik, tepaga chiqdik, ular bilan gaplashdik, uy xo'jayini chaqirdik, prorabini chaqirdik. Ularda qanaqadir muammo bo'lgan ekan, santexnik jihatdan muammo bo'lgan ekan, bizga konkretni so'qib ketgan. Biz ertalab 9 ish boshlashimiz kerak. Hamma xodimlar uyib ketgan, biz qoldik, hamma kompyuterlar boshqatdan ulab, bu xonani namlikdan endi hammasini joyiga qo'yish kerak, klinikdan chaqirib hammasini suvlarni artib qo'yish kerak, xonani tayyor qilib qo'yish kerak ish qilib. Ertaga soat 9 gacha ish jarayon, ish vaqt hamma narsa vaqtida boshlanish kerak. Bizdan hech kim so'rab o'tirmaydi. Nimaga ishlamayapsizlar? Nimaga call center ishlamayapti? Yoki qanaqa muammo bo'ldi? Nimaga javob bermayapsizlar degan narsa yo'q. O'shanga talabalarimizga hammasiga vaqtida yordam bera olishimiz uchun kechgacha bo'lsa ham qolib, hamma narsani vaqtida hal qilib, xudoga shukr, shu ertaga ertalik shu kunni keyingisi 9 da ish vaqtida boshlangan, muammo bartaraf etilgan. Lekin shu kungacha hammamiz mana drujbada kim ishlasa hammamiz eslay olamizki, o'sha kuni soat 8 da, 8:30 da realni vohima boshlangani. Ya'ni bu shu emotsiyalar, shu stress hammamiz birgalikda his qilganmiz shu narsani. Sifat darajasini oshirish uchun sizning uchun nimalar qilinishi kerak? Sifat oshirish uchun birinchi o'rinda har bitta xodimimizga mas'uliyatni his qilish kerak. Bu degani bizda nafaqat kompaniya, biz bir oilamiz, juda ham katta jamoamiz va internation bu bizani oilamiz. Bu degani har bitta bizani qo'yayotgan qadamimiz bu bizani kompaniyamizga ta'sir qiladigan narsa. Masalan, administratsiyaga qaraydigan bo'lsak, administratsiya doim xushmuomala bo'lish kerak.
va doimo yordam berish kerak o'quvchilarga. Va o'ylaymanki, bizning ishimizda biz halol mehnat qilishimiz kerak. Odamlarni aldab qo'yishimiz kerak emas. Masalan, ko'pincha kelishadigan kelgan o'quvchilarimiz masalan, bosqichlari beginner deydi-ku, 3 oyda IELTS olmoqchiman deyish mumkin. Shunaqa vaziyatda biz bo'ldi, keling yozaring, navbatda qiling, o'qishni boshlang demasdan, o'quvchi bilan kerak bo'lsa 1 soat bo'lsa ham gaplashib tushuntiramiz. Qaysi institutga topshirmoqchisiz? Sharqshunoslikkami masalan? Yo'q, men ham manbiyoda o'qiyman deyman. Bizda nafaqat IELTS, balki DTM test bordir. Bizani o'quvchilarimizga ko'rsatmasin. Hozirgi kunda grantlarni ham yutib olishdi. DTM test orqali. Balkim shu yo'lda tanlaymiz, lekin IELTS-ga ulgurmaysiz deb biz odamlarga to'g'ri yo'nalishni ko'rsatsak, shunda bizani klientlarimizni bizga ishonchi yana ham oshadi. Va sifatimiz ham ma'lumki oshadi shunga yarasha. International-ga ko'pchilik havas qiladi. O'zim shu narsadan men faxrlanaman. Masalan, turli xil davlatlardan ham kelishadi. Masalan, Rossiyadan. Shunaqa biz ham o'quv markazi ochmoqchimiz o'zimizning davlatimizda. Va ular ham ko'rishadiki, bizda sifat juda ham yuqori darajada bo'lganini. O'ylab qarasa, odam o'sganidan keyin uni o'ylashi va fikrlashi ham o'zgaradi va men ham birinchi menejer bo'lganimdan keyin ko'proq narsa va bitta nuqtaga qaraganda ko'proq narsa ko'radigan bo'lganman. Chunki ko'proq narsa ko'rmasam ishimni yaxshi qila olmayman va men bir narsani tushunganmanki, ishni yaxshilash uchun har bitta xodimga international, ya'ni kompaniyamizning konsepsiyasini tushuntirish kerak. Ya'ni har bitta xodim uni funksionali nima qilish kerak va o'zidan kompaniyaga qanaqa hissa qo'sha oladi, qanaqa hissa qo'sha olaman o'zimdan degan savol bo'lsa, kompaniya rivojlanishdan to'xtamaydi deb o'ylayman. Agar har bitta xodimda mana shunaqa savol o'ziga haftada bir marta bo'lsa ham bersa, o'zidan vijdonan ishini qilib va o'zidan nimadir azgina bo'lsa ham kichkina bir tomchi hissa qo'shsa, bu uje katta foyda deb o'ylayman. Kompaniyaga ham, xodimlarimizga ham, o'zini kollegalarga ham, hamkasblarga, hammamizga foyda deb o'ylayman. Va ustozligiga ham, akademik supportligiga ham, administrator, security xodimlarimiz, faroshlarimiz hammasiga mana shu konsepsiya tushuntirilsa, ya'ni bu narsa 150 ham emas, 250, 300% darajada ishni osonlashtiradi va natijani oshiradi deb o'ylayman. Branch menejerlar 2-3 ta branchga qarasa, siz hamma 8 ta branchga qarashingiz kerak. Qiyin emasmi? Har bitta ishi o'zida qiyinchilik bo'ladi, lekin ertalab 6 dan uyg'onib, bugun nima ish qilishim kerak? Bugun xodimlarimiz, har bitta xodim, ya'ni branch menejer, administratsiya o'sha o'zimga tegishli bo'lgan barcha otdellardagi nima qilish kerakligini tartib qo'yib, hammasiga yetarlicha vazifa qo'ysangiz, oson ish ketadi. Lekin agarda siz o'sha ishxonangiz masalan 10:30 da ishingiz boshlayotgan bo'lsa, 10:30 da kelib, vazifalarni endi o'ylashni boshlasangiz, o'shanda sizga qiyin bo'ladi. Ya'ni ham bittasiga vazifa berganingiz uchun uje kechgacha bo'ladi, bu yarim vazifalar qolib ketadi. Tartib bo'lsa, oldindan reja bo'lsa, hamma ish oson ketadi. Zo'r branch menejer bo'lish uchun nimalar qilish kerak? Zo'r branch menejer bo'lish uchun branch o'rinda ishni yaxshi ko'rish kerak. Har kuni ishga kelaman deb xursandchilik bilan borish kerak. Har bitta xodim bilan yaxshi munosabatda bo'lish kerak. Bu degani biz nafaqatki masalan ish jarayonida, balki hayotda ham bir-birimizga ko'pincha yordam beramiz. Juda ham komandamizni yaxshi ko'raman. Masalan, bizda oddiygina yaxshimisiz, tuzumisiz deb o'tib ketmaymiz. Kelib ko'p gaplashamiz, suhbatlashamiz. Bu degani biz branch manager lavozimida bo'lib turib, xodimlarimizni, bizani xodimlarimizni, o'quvchilarimizni bizga ishonish kerak. Va har bitta o'quvchi bilan do'stona kayfiyat bo'lishi kerak doimo. Masalan, meni maqsadim, meni filialimdagi har bitta o'quvchi bilan yaqin bo'lib ketish. Qanaqa masalan, qanaqadir yordam kerak bo'lsa, o'qish jarayonida qanaqadir savollari bo'lsa, ularga kelib yordam berish. Masalan, o'zim yozgan talabalarim, masalan, bittasi 8.5 ball olib ketdi va rezultatlarini menga olib kelganda juda ham xursand bo'lganman. Shu vaqtda chinamanki, zo'r branch manager bo'lish uchun to'g'ri yo'nalish ko'rsatish kerak ham xodimlarga, ham bizani talabalarimizga. International ishlab qanaqa tajribaga ega bo'ldingiz? Bu savolga javob sifatida avtobiografiyasi bo'ladi deb o'ylayman. Umuman branch menejerlarda chunki muammolar ko'p va har bitta muammo hal qilish uchun har xil fikrlash kerak.
fikringiz har xil joydan chiqishi kerak. O'shanga bu har bittasini o'ylash, yechimini topish, ham xodimlarni, ham talabalarni muammolarini bir paytda, ya'ni multidisciplinarga kiradigan tarzda hal qilish oson emas va bu narsani hal qilishga, bartaraf shunaqa muammolarni bartaraf qilishga harakat qilishni o'zi tajribani oshiradi. Va shu 1 yil davomida juda ham katta tajriba orttirdim deb o'ylayman va bu narsaga internetga rahmat deyman, chunki bu shaxsiy rivojlanishda, shaxsiy rivojlanganimda juda ham katta rolga ega deb o'ylayman. Ya'ni mana hozirgi xarakterim bu 30-40% rivojlangani bu internetda bo'lgan deb o'ylayman. Xo'p, branch manager sifatida ko'p tajribaga erishdim va bulardan biri har bitta xodim bilan gaplashish va xodimga to'g'ri munosabat qilish. Bilasiz, har bitta insonni o'ziga yarasha xarakteri bo'ladi. O'sha Chilonzor, OIB va Sergeli filialidagi administratorlar bilan boshida ozgina qiyin bo'ldi kelishish, keyin esa kelishib ketdik va ularni har bittasini qanaqa tarzda vazifa berish, vazifasini tekshirish, boshqa xodimlar bilan gaplashish, ular bilan yaqin ishlash, shunaqa tajribalarga erishdim. Hayol kishi bo'lib turib, branch manager bo'lish qiyinmi? Qiyin deb ayta olmayman. Branch manager o'zi bittagina qizman jamoamizda. Bu narsa menga qaysidir tarafdan yoqadi, chunki mana hamkasblarim, do'stlarim biz haqiqatan eng yaqin do'st bo'lib ketganmiz. Doimo qo'llab-quvvatlashadi va kompaniyamizda juda ham ayol kishilarga qattiq e'tibor berishadi. Bu degani doimo hurmatimizni joyiga qo'yishadi. Endi nima tarafdan qiyin bo'lishi mumkin? Bu qanaqadir muammo bo'lganida menejeringizni chaqiring degan savol kelib chiqadi. Shu payt men kirganimda ko'pincha meni menejer sifatida ko'rishmaydi, chunki yosh qizman masalan. Rahbaringizni chaqiring deb so'rashganda, keling, men o'zim hal qilib beraman deb gaplashgandan keyin bo'ldi, tinchlanib ketadi. Bu degani aytmoqchi bo'lganim, ko'pincha bizda O'zbekistonda ham o'zi ko'p kompaniyalarda menejer sifatida erkak kishilar o'z ishini olib boradi. Lekin internationalda, masalan, men branch menejerman, head teacherimizda bo'lsa, misumida borlar. Bu degani international juda ham yaxshi sharoitlar yaratib bergan biz uchun va doimo qo'llab-quvvatlab turishadi. International o'z xodimlariga, ya'ni branch menejerlarga qanaqa sharoitlar yaratib bergan? Bu international faqat branch menejerlarga emas, men support ham bo'lganman, administrator ham bo'lganman. Shu branch menejerman. Hozir 3 ta lavozimda ham men o'ylaymanki, sharoitimiz bu ish vaqtimiz yaxshi, ya'ni ko'p emas va juda ham kam emas, dangasa bo'lib ketmaymiz va o'ylayman o'sha bizani jamoamiz, bizani rahbariyatimiz hamma bir-birimizga yaxshi munosabatdamiz. Ya'ni bosslar kelib, "Sen uni qilishing shart, sen buni qilishing kerak" degan gap yo'q deb bizga. Bizadan bizani o'zimizni xodimlarimizga ham va bizani rahbariyatdan bizga unaqa qo'pol muomalada hech kim bo'lmaydi. Chunki international konsepsiyasi va bizani o'zimiz kompaniyamizda unaqa muomalali odam yo'q. Unaqa muomalali odam ishlamaydi, chunki biz bitta katta oiladamizdek i shu narsaga sharoit ham, atmosfera ham shunga loyiq. Ya'ni biz ishga kelganmiz, men ishga kelganda xursand bo'lib kelaman. Ishdan ketganda xursand bo'lib ketaman, lekin uyga borib ishimni ertaga soat nechida boshlayman, nechiga boray ekan, qanchalik erta borsam shunchalik yaxshi ishlay olaman degan fikrlar keladi. Ya'ni uyga borsam ishim haqida o'ylay olaman. Nimaga? Chunki men ishda charchab ketmayman. Charchab ketsam bu xursandchilikdan charchash bo'ladi. Uyga borib men uxlayman, men charchadim, o'tpus kerak, yoqmayapti degan fikr xudoga shukr hali bungacha bo'lmagan. Qiyinchilik bo'lib turadi albatta, lekin bu qiyinchiligiga yarasha biz o'zimiz shaxsiy rivojlanish bo'ladi va o'zimizni tajribamiz oshadi, bizani qo'limizdagi hunarimiz yaxshilashadi va bilimimiz ham oshadi deb o'ylayman. Ya'ni sharoitlarimiz yaxshidan ham zo'r, zo'rdan ham zo'r deb o'ylayman.